Nomidan yarim million, Otamurod kuyovlari nomidan yarim million. Ko'tarildi bunisi ham. Hayda polvon. Hayda chiroyli kelyapsan, tegma, tegma, o'ziki yaxshi kelyapti. Haloling bo'lsin, baraka top, halol. Quyqishloqlik Otaniyoz doktorning oti bilan mashhur otbozimiz Quyqishloq Otaniyoz doktorning oti bilan Sardor polvon. Beshkapalik yosh polvonimiz Sardor polvon. Solminglar. Hayda polvon. Qo'y o'zi chiroyli kelyapti. Ay, qo'y dedim ha. Komil Raisovning yangi oti. Endi hamma birday jo'rlar, yetmaydi, yetmadimi bermaymiz. Rais bo'yim xafa bo'lmaydi. Sardorjon kel solminglar. Sardor polvon. Otaniyoz doktor mashhur otbozimiz. Otaniyoz akamizning oti bilan keldi. Omadingni bersin. Oyimota Amriddin polvon. Beshkapalik Jasur aka Suvonovni jangchisi bilan oldingi marrada. Omadingni bersin, baraka top. Qahramon akamizning qaynotalari Asobiddin polvon nomidan bir toy 500 ming so'm to'yana kelgan, rahmat. Qaynotalariga ham katta rahmat. Bir toy 500 ming so'm to'yana kelgan. Toy to'y bolaga sovg'a qilinadi. To'y bolaga sovg'a qilinadi, haydang. Yana. Xo'p, xo'p. Haydang. Qara, qara, qara ko'tarildi, hayda, hayda, hayda. Halol. Halol, Sardor polvon. Bekravot Sardor polvon injektor bilan. Hayda, buni ham ortib beringlar. 3 ta uloqda elab kelasiz. 2 elektropech 200 dan, uchinchisi 200 ming yaxlit pul. Haydanglar. Uzun qishloq Turon polvonning injektori bilan. Uzun qishloq mashhur otbozimiz Turon polvonning oti bilan keldi Sardor polvon. Omadingni bersin Sardor. Chap qanot iltimos. Iltimos, hammalaring iltimos, Eshon bobomiz iltimos qilyapti. Chekkadan turib tomosha qiling. Ot kelib qolishi mumkin, otlar hali xom. Chekkaga chiqinglar. Qahramon akamizning og'aynilari Shavkatjon 50 dollar to'yana qilib elimdan duo olib bering. Xudo xolasa men ham katta ko'pkarli to'y qilib beraman deyapti. Amin. Parvardigora niyatingga yet, Xudo qo'chqor deb o'g'il bersin. Amin. Allohu akbar. Keldi. Halol. Shahboz polvon. Yurtimizning mashhur polvoni, shtoblik Shahboz polvon. O'slik Namoz hoji bobomizning mashhur lochini bilan halol Barilla polvonniki ham. Ikkinchisiga Barilla polvon. O'slik Namoz hoji bobomizning mashhur lochini bilan Shahboz polvon omadingni bersin, bering. 200 ming elektropech berasiz. İlyas tog'alari nomidan 300 ming so'm to'yana keldi xazinamizga. Tog'alari İlyosjon nomidan 300 ming so'm. Feruz rais nomidan 500 ming so'm to'yana keldi. Feruz rais nomidan 500 ming so'm. Barilla. Cheplik Sodiqboy akamizni samurayi bilan. Cheplik Sodiqboy akamizni samurayi bilan Bahrulla polvon. Bir elektropech 200 ming so'mga. Hastaguloq 200 ming. Qani harakat qilamiz polvonlar. Iltimos, hammalaring chekidan turib tomosha qilamiz. Chekidan turib tomosha qilasizlar, iltimos hammalaringlar. Orting. Yana 2 elektropech, usti 200 mingdan, haydang. O'ng tomonga taylaysizlar, haydanglar polvonlar. Maydon haqiqiy chiroyli maydon bo'ldi, rahmat. Yana bir bor aytamiz, o'z sizlarni qo'shgan barcha insonlarga, Eshonbo, otbozlarga, tadbirkorlarga, mahalla raislari, tadbirkorlar, MTB raislari, Samadullo Hojibo, mingdan ming rahmat. El xalqimiz nomidan Shuhrat rais, Shavkat rais, hammangizga kattadan katta rahmat. Mana shu doimiy maydon bo'lib qoladi mana shu xalq uchun. Mirzo Polvon nomidagi Beshkapa maydoni. Tashlang 2 gaz plita, usti 200 mingdan. Hayda. Noinsof yetaklab kelyapsan ha. Tashla qaror. Yerga solib beraman. Aylantirgich bo'lma lekin. Qani qani ko'tarildi, ko'tarildi. Ey yosh polvon bu yerga kel, katta polvon bo'lasan. Po'stakni yashirib qo'y. Bu yerga kel, o'zingni e'lon qilasan. Xudo xolasa katta polvon bo'lasan. Ikki kishi kelmadi, endi noinsof. Ha, baraka top, halol. Orzumurod polvon, shtob polvoni, Alisher polvon o'g'li Orzumurod polvon. Hoji bobomnikimi? Namoz hoji bobomizning tillo samani bilan. Namoz hoji bobomuz qo'z tillo samani bilan halol. Omadingni bersin Orzubek polvon. Polvon bergan aka. 200 ming so'mlik solim berasiz. Pastdan chiroyli keldi, buni e'lon qilamiz. Somiddin polvon. Somiddin polvon. Hozir hozir. Vataklik Murtazoboyni oti bilan. Vataklik Murtazoboyni oti bilan Somiddin polvon, Chag'izmon. Chag'izmonlik Somiddin polvon. Murtazoboyning drakoni bilan. Murtazoboyning drakoni bilan qani hayda. Qo'y o'zi keladi. Haloling bo'lsin. Rifat polvon. Rifat polvon Uzunqishloq. Tuman federatsiya raisi Komil rais bobomizning yangi oti bilan. Federatsiya raisi Komil rais bobomizning yangi oti bilan Rifat polvon omadingni bersin. Rifat solimingni. Orting, orting. Muhammad Yusuf polvon solimingni. Qani? Muhammad Yusuf polvonga 200 ming solim berasiz. O'zini oti bilan bir po'stakka keldi. Kim Muhammad? Omadmi? Omad polvon, omad polvon. Omonmi? Omon polvon, omon polvon. Muhammad Yusuf polvon Uzunqishloq. Vataklik Vataklik Murtazoboyni drakoni bilan. Ayting, uchalasini ham tashlab kelasiz. 2 gilam 200 ming, uchinchisi 200 ming. Haydang yosh polvonlar, haydanglar sovmasin. Baraka topinglar tilishkadagilar. Hech kimga ildirish yo'q. Hamma takalar yerga tushsin. Tilishkadagilarga katta rahmat. Omon polvon kel, omon. Berdimi? O'zini oti bilan Omon polvon keldi 200 ming so'mga. Sherali akamizning o'g'limi? Omonjon. Katta polvon bo'lasan. Qani o'zi bir kelsin. Bu ham xudo xolasa katta polvon bo'lsa, otlarimizni chopmay garang qiladi. Abrorxon Eshon bobomiz oldingi marraga To'xta bobomizning Spartagi bilan To'xta bobomizning Spartagi bilan mashhur polvonimiz Abrorxon Eshon bobo oldingi marrada. Rahmat, omadlarini bersin. Qani Qani harakat qilamiz. 2 gilam 200 ming. 3-chi uloq 200 ming yaxlit pul. Haydanglar polvonlar. Nomidan 0,5 million to'yana keldi. Rahmat Zokir aka. Zokir akamiz nomidan to'y bollarning tog'asi. Zokir akamiz nomidan 0,5 million so'm to'yana keldi. Rahmat bu insonga. Qani harakat qiling polvon. 2 gilam 200 ming, 3-chi taka yaxlit 200 ming so'm solim olasiz. Qani keldi Yormuhammad polvon. Yormuhammad polvon. Omadingni bersin, baraka top. Oyibota Yormuhammad polvon. Oyibotalik Borat Hoji bobomizning alyaskasi bilan, Borat Hoji bobomizning alyaskasi bilan Muhammad polvon. Salom. Mo'minobod Karim polvon o'g'li Muhammad polvon. 1 gilam 200 ming solim berasiz Muhammad polvonga. Bor gilam bor, gilam bor. Ispanzalik Hayit hoji akamizning yangi oti bilan, Hayit shofirning yangi oti bilan, Vulqon laqabli oti bilan, Hayit shofirning yangi oti Vulqoni bilan Muhammad polvon omadingni bersin. Karim polvon o'g'li Muhammad polvon Mo'minobod. Kelishkaga orting. Kelishkaga orting. Hayit akamizning yangi oti bilan, Hayit shofirning yangi oti bilan Muhammad polvon. Hayit akamizga ham katta rahmat. Yangi ot bilan tabriklaymiz Hayit aka. Ortinglar, ortinglar, baraka topinglar. Ikki tok pechka usti 200 ming tashlab keling. 100 ming. Boraydigan takalar. 2 elektropech usti 200 ming so'mdan. Qani harakat qilinglar polvonlar. Pastagi 200 ming so'mlik uloq ko'tarildi. Qani harakat qiling polvonlar. O'ynab kulib xush-xursand chopasan. Qani ko'tar. Toshma. Haloling bo'lsin yosh polvonimiz. G'anisher polvon Chag'izmon. Chag'izmonlik yosh polvonimiz G'anisher polvon omadingni bersin. 4 kunlik Murodilla bobomizni taysinchasi bilan yaqinda elimizga chiroyli to'y berdi, omadingni bersin. Baraka top. Bir tok pechka 200 ming. G'anisher polvon Chag'izmon. Malik jiyanlari nomidan 200 ming so'm to'yana keldi, rahmat. Malik jiyanlari nomidan 200 ming so'm to'yana keldi. Qahramon akamizning jiyanlari nomidan Abulboyev Malikjon nomidan 200 ming so'm to'yana keldi. Hayda haloling bo'lsin.